Sandiq yopiq. Kalit topib kelishim kerak ekan. Kalit qani? Ha, mana kalit. Kalitni ber. Assalom. Opa, yaxshimisiz? Shunday sandiq yana borib, shunday kalitchamni tiqamanni, ichini bir qarayman xolos. Hech nimani olmayman. Qoching. Susambil, nomin qulog'ingga il. Susambil, Susambil. Qanaqadir savol yo'q. O'zi hech narsa yo'q ekan-ku. Sandiq deydi, bomboshmidi? Конечно, bombosh edi. Hech narsa yo'q edi. Meni bombosh sandiqqa aldashibsan senlar. Ochtirib, asablarimni buzib, yo'q, topolmabman. Yana boshqatdan. Voy. Men hech nima qilmadim, o'zi eshik shunday dumalab tushdi. O'lay agar men tegmadim ham. O'zi shunaqa edi ekan. Uzr, uzr, uzr. Yana kalit topishimiz kerak. Kalit. Svet yonsa ham qo'rqib ketadigan bo'lib qolyapman. Kalit. Mana shu opa jonga tegdi-da, o'zimda baq qochib ketadi endi. Yomon ovozlarichi itlarimni jimjitib yuboryapti. Voy, sekinroq ochil. Nima bor? Hech narsa. Ha, mana tuzum, ona kal, ey. Ha, u mana bitta tanga bor ekan. U ko'ryapsizlarmi? Mana shu tangani deb hozir men qaytadan yurib keldim. Bitta tangam bor ekan. Ashinga senlar o'zlaringcha yo'q, bomboshmas edi. Bitta tanga bor edi. Bir dona tanga xolos. Voy asablarim. Bu o'yin jinni.